Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 31 avgust kuni bo'lib o'tgan O'zbekiston mustaqilligining 29 yilligiga bag'ishlangan tadbir davomida 30 avgustda vafot etgan O'zbek Milliy akademik drama teatri direktori Fathulla Masudovni qutqarish uchun qilingan urinishlar haqida gapirgandi. O'zbek Milliy akademik drama teatri direktori, taniqli teatr va kino dublyaj aktyori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fathulla Masudov 30 avgust kuni 57 yoshida koronavirus infeksiyasining asoratlari oqibatida vafot etgan. Shavkat Mirziyoyev 31 avgust kuni mamlakat mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan tantanali tadbirda aktyorning vafoti haqida fikr bildirgan. Men o'zim ham juda qattiq harakat qildim. Ming afsus, uni asrab qola olmadik. Mana shu voqealardan keyin kechasi hech ko'zim yumilmadi. Nima uchun asrab qola olmadik deb, dedi prezident. Shuningdek, davlat rahbari koronavirus infeksiyasining juda qattiq, ayyor dushman ekanligiga ishora qilib, fuqarolarni sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilishga chaqirgan. Bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizdan esa uzoqlashmang.